Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Pekan yong'oqlarimiz pishish arafasida, mana qarang, uch qorayyapti, shirin ochiladi. Mevalari. Hali men pastki shoxlarini olyapman mana. Mana shunday. Bunday tarzda pishadi. Kattaryapti mana. Pishdi uji. Yorilib jo'nagan, qarang. Mana mevalari. Mana. Mevalari. Mana o'zi. Bittasini ko'rsataman mana. Pishib qolganini. Guvohi bo'lasiz mana. Mana qarang. Ko'rinyaptimi? Mana ichidagi pekan bo'ladi mana. Mana ochilib, o'zi ochilib qoladi mana. Mana o'zi bodomga o'xshab ochilib qoladi. Qoqqan paytingizda ikkiga bo'linib ketadi-da, ichi qoladi keyin. Yog'da o'zi bo'linib ketadi. Mana bu ko'chatlarimiz, bu yerdagisi mana. Oladiganlar bo'lsa shoshiling. Mana bu yerdagi ko'chatlari. Mana. Mana. Yerdagi ko'chatlari. Bu tuvakdagi ko'chatlar. Mana. Tuvaklarni ko'rsatamiz. Mana. Bular hammasi tuvakda. Mana tuvaklari. Mana ke. Shu pekan ko'chatlari mana shular. Mana. Olaman deydiganlar bo'lsa, telefon nomer qoldiramiz, telefon qilasizlar. Narxlarini kelishamiz. Mana bular katta ko'chatlari, 4 yillik katta ko'chatlar. Bu 2 metrdan ziyod. Bular narxi 50 mingdan kelishamiz. Mana katta ko'chatlar bular. Ha. Tanasini ko'ryapsizmi mana ketgan bo'yi. Katta ko'chatlar. Kelishamiz narxini. Telefon qilasizlar.